Bilasizmi, kuldirishni bilgan inson yig'latishni ham bilishi kerak. Yutishni bilgan yutqazishni, gapirishni bilgan eshitishni, Allohdan olgan esa unga berishni ham bilishi kerak menimcha. Hozir pul soyi ko'rgani keldingizmi? Ochibdi-ku. Senga zakazlar tushmadi matematika fanida. Hozir gapni so'ngda Lekin borib, qarakaman qaraga. Idealni turibdi. Buni qilish hammaga emas. Keyingi safar ko'paytirib o'tdim. Bo'lu. Sizni o'zimda olayman dedi bilaman. Naponni qancha qiling? Balaroq qoring. Fırlatdi. Chiqib ketdi. Jep. Normal yana tezlik. Ana tezlik. Normal. Xavotirman hozir. Mana o'zim esa studiyaga qo'y. Medbrat bo'lganman. Ashdi senga yotib, senga o'zim qarab o'taman. Olma pomalari yo'm, banana. O'zi shashvaram olib kelmadi o'zi. Bemorni operatsiyaga tayinlashyapmiz. Bu vaqt tursanglar, sekin sanam o'kirib chiqadi operatsiya qildi xolos. Chiqsak qo'chqonlar bilan ustiramiz, albatta. Mana men peshanadagi pluslar bilan sizlarga aloqaga chiqqanman. Sizlar hamma hol ahvol so'rab, shotlagan hammangizga katta rahmat va nihoyat mana rinoplastika bo'yicha doktor Alini oldilariga keldim. Assalomu alaykum, meni bir marta o'kam. Va alaykum assalom. Xullas, o'rtoqlar mana burnim mana. Mana bo'ladigan holat xudo xolisi. Do'postlik. Ali aka, 10 yillik tajribaga egalar bu sohada. Burun tashqaridan tekshiruvligidan tashqari ichidagi peregorodka juda bir tomonga qiyshayib ketgan, juda qo'pol qiyshuv, bir tomon to'liq nafas olmaydi. Xudo xolasa burunni nafas olishlarini ochib, ustidagi pachoqli bilan o'gan holatni tilda to'g'ri deymiz. Xudo xolasa. Shu o'zi peregorodkam oldin qiyshiq yil kelaman deb yurgan edim, Alloh shuni xohlagan ekan shunaqa. Sabablar bilan tanishib qoldi aka bilan. Operatsiya qanchadan keyin aka uje? Xohlasa 20 minut. 20 minutdan keyin mana shu hammasi tayyor, analiza topshirilgan. Duo qilib qo'ysanglar bo'ldi.